Kulgiryapti. Ya, assalomu alaykum, do'stlar, hammaga yaxshimisizlar? Bugun Saturn do'stimning kafega, Saturn Bistro kafesiga keldim, akalar. Saturn qayerda, akalar? Ye? Ye? Odamlar Sog'inasida borki, rahmat. Ko'rinmaysiz odamlar. O'zlar o'zlaridan aytamanlar, bu borku, ko'pchilik yoqtirmaydi. Mana maneri borku, oq rang borku, o'shandan ham oqda. Bu yomon yaxshi ko'raman, eng yaqinimda bu man. Sirdoshim, yaqinim. Bir 3 kun, 4 kun ko'rishmay qolsak, gaplashmay qolsak, odam buni sog'inib bo'lib qoladi. Ey, negativlar, bir narsani bilib qo'yinglar: bu yigitni Olloh qo'llab turibdi, ikki yigitni Olloh qo'llab turibdi, bandasi qo'llolmayapti. Xudo xohlasa, 30 noyabr kuni.